bosh prokuratura huzuridagi departamentning qashqadaryo viloyat boshqarmasi hamda ichki ishlar boshqarmasi xodimlari bilan hamkorlikda tezkor tadbir o'tkazildi qarshi tumanida yashovchi fuqaro o'ziga tegishli bo'lmagan fermer xo'jaligiga qarashli 25 gektar yer maydonini boshqa bir fuqaroga firibgarlik yo'li bilan 240 million so'mga sotishga kelishib olib yer maydonini hujjatlarini tanishlari yordamida to'g'irlab berishni va'da qilgan oldindan 100 million so'mni olgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan ushlangan mazkur holat yuzasidan jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda